Vahimalik ovozliq asar Tog'dagi kashmish. Avtori Dilso'z. Ular tog' bag'riga berib, mallarni erkin qo'yib etdi. To'xtiqoriga oqshomdan bo'lib o'tgan ishlar go'yoki bir tushdak bilinib, beliga qistirib olgan oltinni pat-pat silab qo'yatdi. Uning vujudini bilib bo'lg'ili bo'lmaydigan bir xil xo'shallik chulg'ib olgan bo'lib, ba'zida o'zicha kelgusi kunlari to'g'riliq o'ylanatdi. Ammo u oltinni u yerdan elib kelaligini bilan ishlarning buninglik bilan tugamaydiganini. U oltinning o'ziga nisib bo'lmasdan, balki o'zining beshiga qandoqdir oqibatlarni elib keldigini hargizmi bilmaydi. Kun peshindan qayrilganda, oftobda qo'ylarga o'tlash xo'shaqmidimi qandoq qo'ylarning ko'pinchisi salqin joylarni tepib yetib, ko'shashga boshladi. Bundaq ahvolda qo'ylarmi asosan bir yoqlarga qechib ketmaydi. Bu vaqtda Ro'zaxun belidagi potsini yeyishib, yerga yeyib solgandan keyin qolgan ikkalanni birlikda qo'saqqa bir narsa yeyishga chaqirdi. Ular yig'ilib, gamidan elib kelgan non choylar bilan oz to'liq qo'rsqini to'qlagandan keyin Hoshimoxon To'xtiqorining sharatlishi bilan o'rnidan qo'zg'alib, uningga agishib, bir qarg'ayning tubiga kelib o'ltirishdi. Atdigan Ro'zaxun dadamga oqshom qishlar to'g'riliq nima dedingiz? Dedi To'xtiqori. Hoshimoxon: Amaliyati Ro'zaxun dadam, meni ketmoqchi o'xshaydi deb o'ylab qolgan chig'i, oqshom qishlar to'g'riliq paransilishmidoq. Ro'zaxun dadam menga mening ketmasligim to'g'riliq, ham bundan keyin kechlikka imkon bor sirtlarga chiqmasligim to'g'riliq ozroq so'zlagan bo'ldi. Bo'lgan gaplar shu. Oltinning ishini demagansiz? deb so'radi To'xtiqori, yanli xotirjam bo'lanmay. Hoshimoxon: Asirma, o to'g'riliq hech nima demadim. Endi sen qanday qilay deyapsan? Har qancha bo'lsa-mu bu yerdan shunday ketmaydigansan? Nimalan deydigansiz aka? Men texi bu yerdan ketaman demadim-ku. Onam tugab ketgandan buyon Ro'zaxun dadam meni o'z bolsida ko'rib keldi. Amdilikda men mushu ish uchun tog'dan tushib ketsam, Ro'zaxun dadam uncha ko'p mollar qanday yetish bo'la oladi? Ham hozir tushib ketsam, aniqla boshqalarning gumonini qo'zg'ab qo'yaman. Mollarni tog'dan ep tushishga yana bir oycha vaqt qoldi. Men shu vaqtda sizlar bilan birga yenib ketaman, dedi To'xtiqori. Ikkalan shu holatda bir soat atrofida paranglashdi bo'lg'ay, bir vaqtda qo'ylarning atrofga tarab yiroqlab ketib borganini ko'rib, o'rinlaridan turishib, mollarning oldini to'sish uchun mangdi. Kechda ular mollarni joylashtirib bo'lib, baldurli tomoq yeb bo'lishdi. To'xtiqori butun bir kun uxlamagan bo'lg'ashqa, uning ko'zlari uyqusizlikdan echishib turardi. Shunga u Ro'zaxunning birdan paranglashayli deganigimi unmay yetib qoldi. Hoshimoxon charchab ketdimi qandoq, umi paranglashib yetib uxlab qoldi. Ro'zaxun bo'lsa birdam so'zlab beqib, hech qaysidan zuvan chiqmagandan keyin ichi pushib tamokidan birini o'rab chekib atgandan keyin umi uxlab qoldi. To'xtiqori yerim kechi bo'lganda bir tush ko'rdi. Tushida u yanila tog' bag'rida mol beqivatdi. Bir vaqtda mollarning orasidan bir o'shga mollardan ayrilib bir tarafga qarab mangdi. To'xtiqori uni to'smoqchi bo'lib, uning keynidan mangdi. Biroq shuncha minutmi u o'shkiga hech bir yetisholmayotdi. U endi o'shkini qo'g'lab yugurishga boshladi. O'shka avvalgidek bir xil ritmda oldiga qarab ketayotgan bo'lib, To'xtiqori u o'shkiga yetishga oz qolgan bo'lsa-mu, yana yetisholmayotdi. Bara-bara qorong'u tushishga boshladi. U mollardan xilil yiroqlab ketganini his qilib, u o'shkidan o'madini o'zib, kayniga qaytmoqchi bo'lganida o'shka bir tip qarg'ayning tuviga berib to'xtadi. To'xtiqori o'shkiga asta yiqinlashgan edi. O'shka uningga qarab, kaynicha mang'inicha qarg'ayning kayniga o'tib ketdi. Nemishqikin o'shkining ko'zlaridan o't chaqnab turgandek nihoyatda qo'rqinchli bo'lib, To'xtiqori u o'shkining ko'zlariga qarab, ixtiyorsiz badallarini sirbesib ketdi. U qo'rqib tursa-mu, yanada u o'shkidan voz kechgisi kelmay, o'shkini qo'qitib qochirib qo'ymaslik uchun asta pam bilan dastlab qarg'ayning tuviga berib, qarg'ayning kayniga qarab edi. U o'shka hech nada ko'rinmadi. Bu ishdan u qo'rqish ham hayronlik ichida atrofga tafsiliy qarab, o'zining hiliqi oltinni qo'lab olgan yerdagi qarg'ayning tuviga kelib qolganligini bildi.
u o'zining qandoq bo'lib bu yerga kelib qolganligini o'ylash bilan tangla oldingi kuni mushu qarg'ayning tuvida yuz bergan ishlar yodiga kelib, qo'rqinish ichida qarg'ayning ustiga qarab, yuragi qipidan sug'urilib chiqib ketay dedi. Bu ishdan u qo'rqish ham hayronlik ichida atrofga tafsiliy qarab, o'zining hiliqi oltinni ko'lab olgan yerdagi qarg'ayning tuviga kelib qolganligini bildi. U o'zining qandoq bo'lib bu yerga kelib qolganligini o'ylash bilan tangla oldingi kuni mushu qarg'ayning tuvida yuz bergan ishlar yodiga kelib, qo'rqinish ichida qarg'ayning ustiga qarab, yuragi qipidan sug'urilib chiqib ketay dedi. Chunki qarg'ayning ustidan qo'yiq chashlar orasida bir ayol ostog'ini yamishib tushyotdi. U endi qo'rqqanidan qochmoqchi bo'ldi. Biroq putlarini birsi mahkam tutib olgandek o'rnidan faqatla qimirlay olmadi. U ayol daraxtdan tushib, choshlarini so'raldirib, bir qo'lini uningga uzatganicha uning oldiga keldi. Amdilikda bo'lsa, To'xtiqori uning chiroyini aniq ko'rdi. U qandoqdir bir yosh ayol bo'lmasdan, balki amaliyotda kiyimlarimi ko'nirab, u yer bu yerlari titilib ketgan. Og'zida tishlarimi qolmagan. Ko'zlarimi o'ltirishib ketgan. Qiyirliq dastidan terilarimi qoriyog'och daraxining qo'ziqidek bo'lib ketgan. Qo'llarining tirnoqlarimi odatdagidan xeyli uzun bir mo'may bo'lib, uning shu topdagi chiroyiga qarash tugul, turqini ko'rgan har qanday bir odam qo'rqmay qolmaydi. U mo'may diginicha qo'llarini uzatib, uning gelini siqdi. To'xtiqori amdilikda bu ishlarning tushi ekanligini his qilib uyg'onib ketishga shuncha tirishsimi, lekin ko'zini ocha olmadi. Hatto put-qo'llarini midirilishga imkon bo'lmadi. U shu topda o'zini birasining uyg'otib etishni shunchalik orzu qilyotdi. U mo'may uning gelini borgancha ching siqishga boshladi. Hamda To'xtiqori bo'lolmay xoqirashga boshladi. Shu vaqtda To'xtiqorining ansiz xoqirgan ovozidan uyg'onib ketgan Hoshimaxon uni qori besib qolganligini pamlab, uni silkib uyg'otdi. To'xtiqori bir xil sovuq tarlab ketgan bo'lib, bayotin ko'rgan tushning ta'siridan bo'lsa kerak, yeli ham qo'rqib turardi. "Ne bo'ldi? Qori besib qoldimi?" deb so'radi Hoshimaxon uningdan. "Birsi gelimni bo'g'ib ketdi." To'xtiqori shundoq degandan keyin ortiqcha gap qilishni xolimida bo'lg'ay, yotqanni beshiga chumkab yetib oldi. Biroq uning ko'ziga endi uyqu yaqin kelaymi demagan bo'lib, to'xtamasdan boyiq ko'rgan tushini o'ylaydi. Uning bo'yni bir xil sezimda bo'shroq og'irayotgan bo'lib, yinidagi oltinni shuning bilan munosabati bormidi deganlarni o'ylab, uning kallasi qaymoqib ketdi. O, shundoq har xil xiyollarni qilish bilan uxlay olmay, tongni otqizib atdi. Atdiganda ular yana kundagidek molni chiqarib, tog' bag'riga haydab mangdi. Menish jarayonida Hoshimaxon To'xtiqorining bo'ynidagi qizirib qolgan so'z barmoq izlarini ko'rib, u bu ishni To'xtiqoriga necha qitim aytishga tamshaldi-yu, biroq yanada uning qo'rqib ketmasligi uchun tilining uchiga kelgan gaplarni ichiga yutib atdi. Bugun nemishqikin o'tlayotgan mollarga qarasla To'xtiqorining esiga oqshom ko'rgan tushi kelib elib, xuddi mollarning orasidan biradal o'shki qechib ketadigandak tuyulib, To'xtiqori uchun nihoyat uzunda kashf bo'ldi. Bugun kashmo ular boshqa kundagiga o'xshash tomoqni baldur yepli yetib kelishgan bo'lib, Hoshimaxon bilan Ro'zaxon yetib uzoq o'tmayli uxlab qolgan bo'lsa-mu, lekin To'xtiqori texcha uxlamagan edi. Uning xiyoliga oqshom ko'rgan tushi kirib elib, qo'rqib turardi. U xuddi uxlabli qolsa bir ish yuz berdigandek. Tushidagi yiliqi badbashir mo'may kelib qoldigandekla tuyulib, qo'rqinish pat-pat yotqandan beshini chiqarib, u yoq bu yoqqa qarab qo'yatdi. Shunda xiyollar ichida uning ko'zi oron uyquga borgan edi. Bir vaqtda sirtda tuyuqsizli qo'ylarning dukirlab ketishi va itlarning qovab ketishi bilan oron kelgan uyqusi yana qochdi. U qo'tonga bo'ri keldimi nima degan xiyol bilan butun diqqatini yig'ib, u ovozlarni tingshidi. Biroq u ovozlar birdamdila pastlab yo'qolib ketdi. To'xtiqori sirtga chiqib qarab boqmoqchi bo'ldi-yu, turibli yana u xiyolidan yoltiyib qoldi. Shu holatda u xiyol surib yotgan edi, to'satdan gamining ichi sus yorib qoldi.
u bu ishdan hayronlik his qilib gamining eg'iziga qarab cho'chib ketdi. Chunki ular yetishdan ilgari taqib etgan gamining qapqiqi ochiq turadi. To'xtiqori shu topda qo'rqib tursimi, yanada gamining eg'izini etib etmoqchi bo'lib, asta o'rnidan turib, supining girvikida uningga kaynini qilib o'ltirgan bir gavdini ko'rib, qo'rqinishdan yuragi qartliqib qoldi. Gamining ichi sal qorong'u bo'lg'achqa, u shuncha qarabmi, u gavdining kim ekanligini farq etolmay, joyida birdam o'ltirib qoldi. Shu asnoda uning burniga bir xil sesiq puroq urinish bilan tang u gavda. Deginicha uningga qarab lappida o'rildi. To'xtiqori u kayniga o'rilgan vaqtdagi qalaymaqon lapildigan chashlarni ko'rib, uning tushida ko'rgan hiliqi mo'may ekanligini jazmlashtirib, qo'rqindan voqiravatgili tasli qoldi. To'xtiqori shu hamon ittikli yotqanni chimkab yetib oldi. U hozir shu topda butunlay vahima tuyg'usida qolgan bo'lib, qo'rqinish iskanjida badani yenik titrab turadi. Agar salli midrab ketsa, u mo'may kelib, yilni bo'g'digandek tuyulib, cho'nqurroq nafas ilishqimi petin olmay, joyida qimir qilmay yotmoqda edi. Bir vaqtda u ustiga birsining menib olganini his qilib, asta yotqanni qayirib ichib, hiliqi mo'mayning o'ziga g'azab bilan tikilgincha qarab o'ltirganini ko'rib, ishtikli yotqanni yipib olmoqchi bo'lgan edi. Afsus, u mo'may uningdimi chaqqan chiqib, muzdek so'g'uq qo'llari bilan To'xtiqorining gelidan siqdi. To'xtiqori vaqirmoqchi bo'lib, shuncha kuchapmi, gelidan uning qo'llarini ajrata olmadi. Hatto vaqiray desa, vaqirashqimi qurbi yetmay, xoqirab qelyotdi. Borgan sira nafas ololmay, u badbashir mo'mayning qo'lidan qutulishga ko'zi yetmagan To'xtiqori yinida yotgan Hoshimaxonning yotqinini kuchab tortdi. Hoshimaxon cho'chib uyg'onib, ko'z oldidagi bo'layotgan ishlarga qarab, qo'qqanidan uni istikla Ro'zaxonni turtib uyg'otdi. Ro'zaxon uyg'onib, To'xtiqorining xoqirgan ovozini anglab, istikla uningga qarab, To'xtiqorining ustiga bir narsaning menib elib, hadab uning yelini siqiyotganini ko'rib, darhol o'rnidan qopib o'ltirib, yenik ovozda oytal kursini butun diqqati bilan o'qishga boshladi. Ro'zaxon oyatni o'qib yerim bo'lganda, u mo'may qo'llarini bo'shtib, Ro'zaxonga lappida bir qarab etgandan keyin bir parcha o'tga aylanib ushqancha sirtqa chiqib ketdi. Ro'zaxon oyatni o'qib tugatgandan keyin pastga tushib, o'choqning ustidagi jinchiroqni yiqib etib, darhol To'xtiqorining yiniga bordi. To'xtiqori bu vaqtda allaqachon hushidan ketgan bo'lib, yotgan joyida o'likdek jimli yotadi. Ro'zaxon ansirab, uning burnining ostini uvulg'ash, ismini bir qancha to'lab baqqan bo'lsa-mu, uningdan hech bir sado chiqmaganini ko'rib, sudan bir yutum ichib kelib, uning yuziga qaritib turkidi. To'xtiqori andik bo'shiga kelib, atrofda o'ziga qarab turgan Hoshimaxon bilan Ro'zaxonni ko'rib, cho'nqur bir nechini tinivatdi. Hoshimaxon ömürde azaldan bundaq ishga yo'liqib baxmag'ashqa, boyqa ishlardan xelili qo'rqib ketgan bo'lib, texchi gap qilishqimi petin olmayotdi. Ro'zaxon boyqa bo'lib o'tgan ishdan bir oz g'ayrilik his qilib, To'xtiqoridan so'radi. "Ay, To'xtiqori, bundaq ishlar burunmi bo'lganmidi, ha?" "Yo'q. Bundaq ishga texi tunji yo'liqish", dedi To'xtiqori tashvish ichida u yoq bu yoqqa qarag'ash. Balkim boyqa ishlarning sababidan bo'lsa kerak, To'xtiqorining qo'rqinchi texchi yo'qolmagan edi. "Amsi bu yaqindan beri sen gumonliq yerlarga borgan yoki siyib qo'ygan yering bormi?" Orqadan yana so'radi Ro'zaxon. "Yo'q. Undaq joylarga borgandek qilmagan." To'xtiqori ilgari bo'lgan ishlarni desa, Ro'zaxonning ochiqlanib ketishidan ansirdimi yoki boshqa sabab bormi? Ishqilib u ishlarni Ro'zaxondan yo'shardi. "Burun bu yerda undaq ishlar bo'lib baxmagan. Balkim tasodifiylikdir. Bo'ldi, uxlayli. Qolgan ishlarni ati deyishayli." Ro'zaxon shundoq deb ularni yetishga da'vat qildi. Ular chiroqni o'chirmay shu peti yetib uxlab qoldi. Ular atsa uyg'onganda To'xtiqorining bo'yni ko'pga ko'kirib qolgan bo'lib, qizib qolgan edi. Og'zining chakcho'rilariga qo'qoq chiqib ketgan edi.
Hoshimoxon bilan Ro'zaxon ikkalan tomoqni pishirib bo'lib, To'xtiqoriyni tomoq yevilishga chaqirgan edi. To'xtiqoriy bir narsa yegisi yo'qligini aytib, joyida yetiverdi. Tomoqdan keyin Ro'zaxon bir piyolaga ozroq suvni elib, bir muncha oyatlarni o'qib ko'rib, sut ko'shlavatgandan keyin To'xtiqoriyga ichirdi. Ham To'xtiqoriyning yostiqining ostiga bir tal pichoqni qo'yib qo'ygandan keyin qo'rsida assa ko'ridagi oshni ichishni, imkon bor sirtqa chiqmay, jimlik orom elishni jikilab qo'yib, Hoshimoxon bilan birga molni haydab chiqib ketdi. Ular chiqib ketgandan keyin To'xtiqoriy yenidan yiliqi oltinni chiqarib, uningga nafrat bilan qarashga boshladi. To'xtiqoriyning bo'yni bir xil ichib og'riyotgan bo'lib, qo'llarida kuchni yo'q edi. Kechidagi qo'rqinchli ishni o'ylasila, u bu oltinni elib kelganiga qattiq pushaymon qiladi. Uni kechidagi ish xeli cho'chitdimi qandoq salomatligi asliga kelsila, bu oltinni nerdan akelgan bo'lsa, shu joyiga opirib etish qaroriga keldi. Bugun kechda ular sal keyin qaytib keldi. Ham tomoqni sal vaqtchiroq etib yedi. Tomoqdan keyin To'xtiqoriy Hoshimoxonni sirtga chiqishga sharatladi. Ikkalan sirtga chiqqandan keyin To'xtiqoriy Hoshimoxonga: "Bugun mag'dursizlanib turaman. Atsal yaxshi bo'lib qolsam, elib kelgan oltinni joyiga opirib bo'larmikin? Mushu oltinni akagandan buyon bir kunimni xotirjam o'tib boqmadi. Kunlarim tashvish, vahima ichida o'tyotdi. Meningcha bu oltin hargizmi bizga nasib bo'lmag'idek. Mana bu bir necha kunlik ishlardan bir xil normalsizlik his qilyapman. Men dastlabda bu ishning yaxshi bo'lmayotganligini his qilgan. Biroq yana sening ko'nglingni oyab, u yerga berishib bergan edi. Agar sen shunday o'ylagan bo'lsang, bo'pti. Atkashda u narsani joyiga opirib yetayli, dedi Hoshimoxon. Shu asnoda ulardan ansirab chiqqan Ro'zaxon ularni baldiroq kirib yetishga buyurdi. Ular gamiga qaytib kirgandan keyin o'rinlariga kirib yetib kelishdi. Biroq To'xtiqoriy o'rniga kirib yotgani bilan bugun kechida yana nima ishlarning